Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlar. Bugungi lokatsiyamiz Mehribon Oteliandamiz. Park hududi 6 mikrorayonda sotuvda полуторка kvartiramiz bor. Bir xona, ikki xona aytilgan desak ham bo'ladi. Kirgandan balkon. Закрытый balkon, oynalar аква. Кухня ni beri chiqarib qo'yibdilar. Вытяжка larimiz bor yana. Joyimiz состояние si o'rtacha состояние da. Bu yonimiz yana кухня bo'lgan, lekin hozir shunday o'tiradigan yer etib qo'yibdilar. Xohlasangiz zalni beri ko'chirib, aranni спальня etsangizlar ham bo'ladi. Planlarni o'zgartirsa ham bo'ladi bemalol. Registrlarimiz bor bu yerda yana, batareyalari qizadi, котёл imiz bor. Потолок lar baland, yurtdoshlar. Счётчик lar ham joyida. Bu mebelni ikkitadilar. Bu yerimiz o'zi keng, просто mebel turgandan sal dorroqdin bo'lib turibdi. Bu yoqda keyin санузел imiz. Санузел imiz состояние si ham o'rtacha. Shunday suv, свет, gazdan muammo bo'lmaydi. Bu yerda xudo xohlasa bo'lmagan ham. Bu elat bir zo'r elat. Hamma yeri o'ng'ayli, park, bozor, marshrutlar ham hammasi bor. Bu yer zalimiz. Bu yer вообще keng, yurtdoshlar, 560 310 размер i bir shkafni buni olib tashlasangizlar ham bo'ladi. Sababi bu yer keng bo'lib turadi buni olib tashlasa. Qaranglar. Bu yerdan batareyalarimiz bor. И bu yoqda закрытый yana bir balkonimiz bor. Котёл imiz shu yerda joylashgan ekan. Bu ishlab turibdi 100%. Bu oynamiz dom orqa tarafına qarang. Arxa balkonning oynasi domni el tarafına qarang. Eshiklarimiz uchun akva eshiklar. Bahosina keladigan bo'lsak, bahasi 230 million so'm, ustunda bir narsa qarab qaytiladi xudo xohlasa. Dokumentlari 100% taq. Danishlara, qarindoshlarga tashlab qo'yamiz. Foydalanmak ham yaxshi. Student qo'yadigan bo'lsangizlar, bir 5 qiz ya 5 bolani qo'ysangizlar, нормальный summa foydalansa bo'ladi. Bir 2 million so'm qo'ysa bo'ladi. Bir ikki vajdan taxlab berib turib. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bog' bo'linglar.